Assalomu alaykum. Kun.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. Balki siz Bugatti Chiron eng qimmat mashina deb o'ylarsiz. Agar shunday fikrda bo'lsangiz, yanglishasiz. Quyidagi avtomobillar shinasining puliga hatto bir nechta avtomobil xarid qilish mumkin. Demak, tanishing tarixdagi eng qimmat avtomobillar ro'yxati. Ferrari 250 LV. Ushbu model Le Mans'dagi poyga aniqrog'i g'alaba uchun ishlab chiqilgan. U ilk o'rta motorli Ferrari avtomobillaridan biri hisoblanadi. 250 LM 1965-yilgi 24 soatlik poygada birinchi va ikkinchi o'rinlarni egallagan. U o'shanda prototiplar yo'nalishi bo'yicha qatnashgan, chunki G tasnifiga kirish uchun 100 dona shunday mashina ishlab chiqarish zarur bo'lgan. Ferrari bu avtomobildan atigi 32 ta ishlab chiqargan. Suratdagi nusxasi 2015-yili 17 million 600 ming dollarga sotilgan. Ferrari 250 GT LVB California Spider Competition. Spider Competition Ferrari firmasi ishlab chiqqan noyob va chiroyli Roadsterlardan biridir. Undan atigi 9 dona ishlab chiqilgan. Ularning har biri poygalarda ajoyib natijalarni ko'rsatgani e'tiborga olinsa, qiymat ko'tarila boshlaydi. Suratdagi mashinaning yurgan masofasi deyarli poygalarga to'g'ri keladi. Shu bilan birga turli ko'rgazmalarning mukofotlariga ega. Narx ham shunga yarasha 18 million 150 ming dollar. Ferrari 375 plus Spider Competition. Eng qimmat mashinalardan biri bo'lgan Ferrari 355 plus Spider Mil Miglia poygasida ishtirok etish uchun maxsus ishlab chiqilgan, biroq 1954-yilgi musobaqada 2-chi o'rinni olgan. Shunga qaramay, ushbu mashinaning yangi egasi uning uchun 18.4 million dollarning bahridan voz kechgan. Ferrari 250 GT SVB California Spider. Qisqa asosli 250 GT SVB California Spider shundoq ham noyob avtomobillar sirasiga kiradi. Ushbu qizil roadsterni bemalol o'ziga xos deyish mumkin, chunki u Fransiyada deyarli yurmagan holda topildi. Uning egasi Robert Baylon ajoyib avtomobilni shaxsiy muzeyida namoyish etgan. Uning vafotidan so'ng muzey qisqartirilgan, mashinalarning sezilarli qismi kimoshda savdosiga qo'yilgan edi. Kaliforniya 2015-yilda 18,5 million dollar evaziga yangi egasining mulkiga aylandi. Alfa Romeo 8S 2900B Longo Spider. Ha, noyob sport mashinalar orasida faqatgina Ferrari qimmat turmaydi. Alfa Romeo Longo Spider mashinasidan atigi 12 dona ishlab chiqarilgan bo'lib, bugungi kungacha bir necha donasi yetib kelgan. Longo Spider uchun 8S modeli asos bo'lgan. U bir qatorli 8 silindrli 2.9 litr hajmli dvigatel bilan jihozlangan. Kuzovini Turing ateliyesi ustalari ishlab chiqqan. Uning xarid qilishga urinib ko'rish uchun sizda kamida 19 million 800 ming dollar bo'lish kerak. Jaguar D-Type. D-Type 1955 va 57 yillarda Le Mans'da o'tkazilgan bir kunlik poygalar g'olibi bo'lgan edi. Suratdagi model 1956 yili Shotlandiya poygasida Euroc Ecos jamoasida ishtirok etib g'alaba qozongan. Keyinchalik uni avtomobil kolleksioneri xarid qilgan. Endilikda uning narxi 21 million 780 ming dollarga teng ekani aytilmoqda. Ferrari 255 GTB S Special Ferrari'ning avtosportga muhabbatini tasdiqlovchi yana bir namuna. Biroq u musobaqalarda biror marta ham ishtirok etmagan. Shu sababli ekspertlar uning bu qadar qimmat turishini izohlay olishmayapti. Balki ajoyib alyuminiy kuzovi, 3 litrli V12 motori va kam yurgani e'tiborga olingandir. 275 GTB S Special kimoshda savdosida 26 million 400 ming dollarga sotildi. Ferrari 255 GTB 4S Nart Spider o'tgan asrning 50-60 yillarida AQShda bo'lib o'tgan musobaqalarda hamda oddiy yo'llarda harakatlanish uchun North American Racing Team Nart jamoasi Ferrari firmasiga bir nechta poyga va oddiy mashinalarga buyurtma berdi. Qizil 275 GTB 4S aynan oddiy yo'llar uchun mo'ljallab ishlab chiqilgan. Keyinchalik Roadsterni Steve McQueen xarid qilib, Thomas Crown FRB filmida o'z mashinasini boshqarib suratga tushgan. Endilikda ushbu tarix vakili 27 million 500 ming dollar turadi.
Ferrari 290 MM 1956-yilgi Mil Miglia poygasida g'alaba qozongan bu qizil mashinada o'z davrining iqtidorli piloti Juan Manuel Fangio ishtirok etgan. Shunga ko'ra bunday mashina arzon turmasligi aniq. Dunyoda bu mashinadan atigi 4 dona bo'lib, eng qimmati suratdagi avtomobildir. Uning bugungi kundagi eng past qiymati 28 million 50 ming dollar turadi. Mercedes V-Bris 96 eng qimmat bolidlar uchligini 1954-yilda Germaniya va Shveytsariya Grand Prix'larini qo'lga kiritgan Juan Manuel Fangio mashinasi boshlab beradi. Kumush o'q 2013-yilda 29 million 600 ming dollar evaziga o'zining yangi egasi mulkiga aylangan edi. Bu pul evaziga ulkan Wider yaxtasini xarid qilish qaytimiga yana Mercedes AMG GTR mashinasidan 6 donaga yaqin xarid qilish mumkin. Ferrari 335 Sport Scaletti 2016-yilda qizil Ferrari 355 Sport Scaletti tarixdagi eng qimmat ikkinchi avtomobil bo'lgani bilan soha ixlosmandlarining e'tiborini tortdi. Mashina so'nggi 40 yil mobaynida bir kishiga qaragan avvalroq Peter Collins va Morris Trentinyallar poygalarda ayni mashinadan foydalanishgan. U Mil Miglia poygasida qatnashganda Wolfgang von Trips boshqaruvida bo'lgan. Shunday boy tarixga ega avtomobil 35 million 700 ming dollarga baholangan. Ferrari 250 GTO. Ha, dunyoda Ferrari 250 GTO modeldan boshqa eng ko'p qidirilgan va noyob avtomobil yo'qdir. U o'zi ishtirok etgan deyarli barcha poygalarda yetakchi bo'la olgan. 255 GTO mashinasidan atigi 39 dona ishlab chiqarilgan. Ularning bugungi kungacha yetib kelganlari bir necha million turadi. Kimoshda savdosida sotilgan mashinalar orasida eng qimmati sifatida esa Jo Schlesser, Paolo Colombo va Andrei Oreyelar boshqargan avtomobil bo'lib turibdi. Uning narxi oz emas, ko'p emas, naqd 38 million 115 ming dollar turadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.